Virusning mutatsiyaga uchrashi yangilik emas, ammo bu mutatsiyalar kasallikning tabiatini o'zgartirsa, olimlar xavotirga tusha boshlaydi. Koronavirusning ushbu yangi turi izlari sentyabr oyida Angliyaning janubi-sharqidagi Kent grafligi va Londonda olingan ikkita namunada topilgandi. Keyin ular tez tarqala boshladi. Doktorlarning aytishicha, o'zgarish virus tarqalishini 70%gacha tezlashtirishi mumkin. Virusni burun va tomoqda topdik. Virus miqdorining ko'pligi odamlar uni odatdagidan ko'proq yuqtirib olishini anglatadi. Bu ijtimoiy masofa choralarini yanada kuchaytirishimiz, aloqalarni kamaytirishimiz kerakligini anglatadi. Koronavirusning yangi turida 23 ta genetik o'zgarish bor. Ularning ayrimlari virus sirtidagi tikansimon oqsillarda mujassamlashgan. Olimlarga ko'ra, bu inson tanasidagi to'qimalarni egallab olishni osonlashtiradi. Hozircha ushbu o'zgarishlar kasallikni yanada jiddiy va halokatli qilishi borasida dalillar yo'q. Tadqiqotchilar buni tasdiqlash uchun shifoxonadagi bemorlarni o'rganishda davom etmoqda. Tez tarqaluvchi virusning chiqishi odamlar uni yanada tezroq yuqtirib olishini anglatadi. Bir necha kasalxonalardagi bemorlar soni allaqachon aprelda bo'lib o'tgan birinchi to'lqinning eng yuqori ko'rsatkichiga yaqinlashib qolgani hisobga olinsa, o'zgargan virus Angliya milliy sog'liq tizimiga yangi bosimlar yuklashi mumkin. Bu mavjud ijtimoiy masofaga oid qoidalar virus tarqalishining oldini olishda yetarli emasligini ham anglatishi mumkin. Har kuni nima qilishimizga doir mingta kichik qaror olamiz. Kunimizni boshlayotganimizda xavf-xatarlarimiz haqida bilishimiz kerak. Virusning yangi turi tez tarqaluvchan va ma'lum hududlarda aylanib yurgan bo'lishi mumkin. Ammo virus tarqalishini kamaytiruvchi choralar ham bor. Virus tarkibidagi har qanday o'zgarish vaksinani samarasiz qilib qo'yishi mumkinligi borasida xavotirlar mavjud. Biroq hozircha buni tasdiqlovchi birorta ham holat qayd qilinmadi. Ommaviy emlashning yo'lga qo'yilishi pandemiyaga barham berish uchun yetarli bo'lishiga hamon umidlar so'nmagan.